Merhaba. Oho. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Hozir mana shu bozordan olib mashinaga olib chiqamiz. Xo'p bo'ladi, bu. Yana bormi, aka? Yo'q, hozir ketamiz. Rahmat. Aha, xo'p, bozordaman. Bozordan chiqib boraman. Bu yoqdan unni olaylik, aka. Xo'p. Bu yoqqa yuring, xo'p. Ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l. Xo'p. Qaramaysan mashinaga. Xo'p. Katta xolaning mashinasi emas u. To'g'rilab sol. Sekin yop. Yop bo'ldi. Bu. Nechi pul? 10 ming, aka. 10 ming. Senga shu ham bo'ladi. Bo'pti, aravakash. Shunaqa zamon keldiki, boylar emas, biz oddiy odamlar ehson qiladigan bo'lib qoldik. Alloh barakasini bersin.